Yo, assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Aka, men ashaddiy muxlisingizman-da. Yomon ko'p qo'shiqlar zo'r aytgansizda, bu qo'shiqlar boshi o'zingiznikimi? O'zimniki. Nima, to'ylarga chiqmaysizmi, aka? To'yga? Ha. Man to'yga chiqmayman lekin. Qo'shiq aytasizmi siz? Yo'q, man aktyorman, aktyor. Ha, bo'ldi, endi esladim. Siz endi esladim. Anov nima edi? Sevgidan kelgan chiya bo'ri degan kinoda chiqqanmisiz? Uka, man bilan hazillashma, xafa qilib qo'yaman. Yo'q, men hazillashganim yo'q, aka. Men sizni muxlisingiz, zalga chiqasizmi, aka? Noto'g'ri tushunmang, men hozir hayajonlanyapman-da, to'g'risi, aka, to'g'risi, man sizni Oting nima? muxlisingizman. A? Oting nima? Jonibek. Jonibek. Ha. Qayerdansiz? Qashqadaryodanman, aka. Siz qayerdansiz? Man Buxorodan. Buxoroda bitta esdalikka rasm tushsa bo'ladimi, aka, siz bilan? Bo'ladi. Telefoningizni tashlab olay, men telefon hozir zaryadka debdi, sizni ko'rganimdan, ha, anada juda qattiq chovib keldim, yo'qotib qo'yman deb. Menga anaqa qilib shunday bitta video olsak bo'ladimi, aka? Video. Video? Ha. Videoni nima qilamiz? Keyin men ana girpalarimga taylayman-da, maqtanaman, man haqiqatdan men shu ana bilan ko'rishdim deyman-da. Hozir man. Ana deysizda, birinchi aka Zafarga aytasizda, Zafar mana Jonibek men ham ko'rishdi, haqiqatdan Jonibek bilan ko'rishdim deb qo'ying, aka. Mana. Ha, Zafar erkak kishining omadi bilan o'ynashma dedim-ku, mana akam bilan ko'rishdim men. Zafar, assalomu alaykum. Jonibekni omadi bilan o'ynashmanglar. Вообще, yorib yuboradi Jonibek. Ko'rdingmi, Zafar? Endi aka, keyin ana qishloq bachalar borda, 2004lar, 2004larga ham jayilib turding, oshnalarımda jayilmaydi, men girpaga ham kirmaydi. Sizni muxlislaringiz, aka, hamma qo'shiqlaringizni biladi yoddan. Nima deydi? 2004lar jayilib turinglar, qo'shilib turinglar oshnalaringga deb qo'ying girpaga. Qo'shilib turinglar. Ha. 2004lar jengish bandasiga emas, 2004lar hech qachon qaytmaydi. 2004lar gruppaga yozib turinglar. Yo, qaytmaydi, degan 2004lar bos deb qo'ying, aka. Qaytmaydi. Bosinglar 2004lar. Bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi, aka. Endi bitta rasm Man kechib uchrashuvim bor hozir. Bilaman, aka, endi bilaman, siz katta bo'lib ketgansiz, kibrma, kibr bo'lmang, aka. Men aytyapman, siz bu iPhone ishlatasizmi, aka? Nechisi bu iPhone'ni? Telefonimni ber, uka. Telefonimni ber. Ya aka, men qarang, men rost aytyapman-da, muxlisingizman-da, men ham endi shu yo'lga kiryapman-da, menga ham bitta motivatsiya bering. Men ham nima qilsam Qaysi bo'ladi, aka? yo'lga kirasan sen? San'at yo'liga kiryapman, qo'shiq aytmoqchiman bundan keyin to'ylarda, xudo xohlasa. O'zi man qishloqda birinchi o'rinda turaman qo'shiq aytish bo'yicha, ishoning, zo'r qo'shiq aytaman men. Aytchi. Jonli aytaymi? Ha. Dildor! Ko'rsatala, uka. Bo'pti, Jonibek. Ishlaring omad, uka. Yo, aka, men talantimni ko'rmadim. Mani otim hali. Azamat. Azamat Ahrorov. Azamat Ahrorovmisiz? Ha, o'shaman. Men sizni Yodgor Mirzajonov deb, aka, shuncha vaqt. Yodgor boshqa, Yodgor akam bo'ladi. Ha, akangiz. Azamat, ha. Bo'lmasa mana videolar o'chirib, jang aka, vaqtim ketdi-da, qirisman, rasm tushib men. Aka, nimaga men Boray, uka, xafa qilib qo'yaman. Qashqadaryolik, Surxondaryolik bolalarni hurmat qilaman. Bunaqa bolalar yo'q. To'g'ri to'g'ri gaplashgin, xo'pmi? Yo, men hozir Xohlasang yurma, seni Hiltonda mehmon qilaman. Yechar apirasizmi? Yur, olib beraman. Yur. To'g'risi mana. Yur. Ha, Yur, rostdan yur. Jivichar apirasiz. Olib beraman. Birinchi bir.